diqqat bilan qarang, tangani mana bunday qilib olsam uzukka aylanib qoladi. Ko'rishingiz mumkin, haqiqiy uzuk. Qo'limga qattiq ursam mana bunday bo'lib qo'limga o'tib qolar ekan. Qo'limda bir dona rezinka turibdi. Bu qo'limda yo'q, e'tibor bering. 1 2 3 deb aytsam, bu qo'limdagi rezinka bu qo'limga o'tib qoladi. 1 2 3 desam, ruchka osmonga uchib ketdim, g'oyib bo'lib qoladi. Tomosha qiling, ruchkani mana bunday qilib havodan tutamiz va mana bunday qilib paydo qilib qo'ysa bo'ladi. E'tibor bering, bir dona tangani sizga ko'rsataman, qo'lim yumaman va bitta qo'limni qarslatib ochsam, tanga kalitga aylanib qoladi. Ko'rishingiz mumkin. Mana meni qo'limda bitta pulni rezinkasi turibdi. Barmog'imni shunday qarslatsam, rezinka pastga bu ikkala barmog'imga o'tib qoladi. Va yana barmog'imni bitta qarslatsam, yuqoriga chiqib qolar ekan. Ko'rishingiz mumkin. 10 ming so'mlik pulni Joker kartasi bilan teshib qo'ysa bo'lar ekan. Va pulni tezkorligi bilan yirtib yuborsak bo'lar ekan. Jokerni chiqarib oldik. Jokerni olib turamiz. Kartani qarang. Bu yerda sehrli harakatlar bilan barmog'imizni yana bitta qarslatsak, pulimiz butun bo'lib qolar ekan. Ko'rishingiz mumkin. Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar va mening qadrli bo'lgan obunachilar. Bugun sizlar uchun bajarish juda ham oson bo'lgan, har qanday odam tayyorgarliksiz qila oladigan fokuslarni birgalikda ko'ramiz va o'rganamiz doimgidek. Kanalda birinchi marotaba bo'lsangiz, Umid Focus TV kanalini kuzatib boryapsiz. Ushbu kanalda qiziqarli, ajoyib, mashhur bo'lgan fokuslarni sirlarini ko'rib, o'rganib borishingiz mumkin. Shuning uchun like, podpiska, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'ying, sababi bir-biridan qiziq bo'lgan ajoyib fokuslarni sirlari bilan birga tayyorlangan videolarni o'tkazib yormasligingiz uchun. Gapni ko'paytirmaymizda, videolarni, ya'ni fokuslarni tomosha qilamiz. Ana undan so'ng sirlar haqida birgalikda gaplashamiz. 200 so'mlik O'zbek so'm tangasidan fokus ko'ramiz. Diqqat bilan qarang, qo'limda hech narsa yo'q. Tangani mana bunday qilsak, Bitcoinga aylanib qolar ekan. Ko'rishingiz mumkin. Oddiy Bitcoin. Aslida bu Bitcoin tangasi bo'lmaydi, bu suvenirni. Ko'rishingiz mumkin. Bunaqa tanga sizda yo'q bo'lsa, mana bu tangadan foydalansangiz bo'ladi. Mana Soyuz paytdagi kattaroq tanga. Qanaqa bo'lsa ham, o'zimizni tangadan sal kattaroq bo'lishi kerak. Hozir fokus sekretini ko'rsataman. Fokusni ko'rsatishdan oldin mana bunday qilib, tangani tutasiz va 200 so'mlik tangani buni oldiga qo'yasiz. Yonboshdan, bu yonboshdan ko'rinib qoladi. Faqat bir kishi yoki ikki kishiga ko'rsatishingiz mumkin ushbu fokusni. Tangani mana shunday ko'ziga qaratib ko'rsatasiz-da va e'tibor bering, bu yerda bu 200 so'mlik tangani bu bosh barmog'ingiz bilan ushlab, mana bunday qilib ushlab, buni ushlaganingizdan so'ng tangani oldiga bunday qilib itarib qo'yasiz. Menimcha tushuntira oldim. Mana bunday yana bir marta ko'rsataman, mana 200 so'mlik tanga turadi. Bu tangani shunday qo'lingiz bilan tutasizda, Bitcoinni mana bunday qilib oldiga itarib qo'yasiz. Xuddi boyagidek. Mana shu tanga bilan bo'lgan fokusni sal boshqacharoq varianti ham bor. Diqqat bilan qarang, tangani mana bunday qilib olsam uzukka aylanib qoladi. Ko'rishingiz mumkin. Haqiqiy uzuk. Uzuk bilan qanday bajardim? Uzukni ham agar tangiz yo'q bo'lsa, bironta qizga fokus ko'rsatmoqchi bo'lsangiz, uzukni ko'rsatsangiz bo'ladi. Uzuk bundan ham effektni chiqadi. Bu yerda mana xuddi shu holat takrorlanadi. Mana uzukni bu yerga qo'yib olasiz, tanga oldida turadi. Tangani olgan paytingiz bosh barmoq bilan tangani mana bunday tutasizda va qolgan barmoqlaringiz bilan uzukni bunday yonga aylantirib qo'yasiz. E'tibor bering, yana bir marta ko'rsataman. Mana tangani olgan paytingiz qolgan barmoqlaringiz bilan bu yoqqa aylantirib qo'yasiz. Va bu qo'lingiz reski tangani bunday qilib tutadi yoki pastga tushadi. Bo'lmasa sezilib qolishi mumkin. Uzuk bilan mana shunday qilib bajariladi. Tanga bilan yana bir ajoyib fokus, e'tibor bering, bir dona tangani sizga ko'rsataman, qo'lim yumaman va bitta qo'limni qarslatib ochsam, tanga kalitga aylanib qoladi. Ko'rishingiz mumkin. Juda ham effektli fokus, bajarish oson. Fokus sekretini ko'ramiz. Tangani kalitga qanday aylantirdik? Bu yerda mana bu dvuxstoronniy ikkala tarafi yopishadigan skotchdan foydalanamiz.
sportchisi ham bo'ladi. Yana boshqa nomlari bo'lsa bilmadim. Mana bunday qilib yopishtirib olamiz va kalitni orqa tarafiga tangani bunday qilib yopishtirsak, mana galasi yopishib qoladi. E'tibor bering, oldi tomoni tanga, orqa tomoni kalit. Biz mana bu kalitni bu qismini barmog'imiz bilan yopamiz. Mana bunday qilib fokusniklar bajarayotganda mana shunday qilib bajaradi. 200 so'mni ko'rsatamiz yoki qanaqa tanga bo'lishidan qat'iy nazar kalit bilan teng bo'lish kerak. Ko'rsatamizda va qo'lim yumayapman. Bu yerda ko'rsatgandan so'ng qo'lni yumamiz. Bu barmoqni olamiz, ko'rsatamiz va e'tibor bering, mana bunday holatda yumilyapti. Va qanaqadir pas qilish kerak, suf-kuf yoki uni o'zingiz sezam bo'ladi, o'ylab topib va bu yerda kalitni bunday ushaymizda aylantirib olamiz. Qo'lim ichida mana bunday qilib kalitni aylantirib olamiz va tezda bu teshik joyini qo'limiz bilan to'samiz. Bo'lmasa tangi ko'rinib qoladi. E'tibor bermaslik kerak bunga uncha. Yana bir marta ko'rsataman. Tangani ko'rsatyapman. Qo'lim yumayapman. Barmog'im qarsillatyapman va kuluchni mana bu kuluchni bunday qilib aylantirib olyapman. Mana bunday qilib aylantiryapman. Qarabsizki, tangi kalitga aylanib qoladi. Pulli rezinkalardan ham fokuslar ko'rsatsa bo'ladi. Bir ajoyib fokus mana meni qo'limda bitta pulni rezinkasi turibdi. Barmog'imni shunday qarsillatsam, rezinka pastga bu ikkala barmog'im yotib qoladi. Va yana barmog'imni bitta qarsillatsam, yuqoriga chiqib qolar ekan. Ko'rishingiz mumkin. Oddiy rezinka hech qanaqa uzuq joyi yo'q. Fokus sekretini aytaman. Bu fokus sekreti quyidagicha bo'ladi. Yani fokus ko'rsatishdan oldin biroz ozgina tayyorgarlik kerak. Rezinkani mana bu ikkala barmog'ingizga o'tkazdirasiz va ozgina rezinkani bu oldiroqqa zapas bo'sh holatiga sal chiqarasizda bosh barmog'ingiz bilan ezasiz. Rezinkani va cho'zasiz bu qismini. Mana bunday qilib e'tibor bering, mana bunday qilib cho'zasiz. Buni bitta aylantirasizda oldik. Bu barmoqlaringizdan bitta mana bunday qilib, mana. Buni bosasizda buni bitta aylantirasiz. Va mana bu uchini bunday qilib qo'lingiz bilan yopib turasiz. Mana bu boshqacha joyini orqaroqqa surasiz. Faqat oldingizdagi tomosha qilayotgan tomoshabinga rezinkani bu qismini ko'rsatasiz. Mana bu qismini ko'rmaslik kerak. Bir kishiga ko'rsatsangiz bo'ladi. Bu fokusni qarang. Rezinka mana bu ikkala barmog'imda turibdi. E'tibor bering, rezinkani tortib ko'rsatsam bo'ladi. Bu yerda mana bunday holat bo'ladi. Rezinkani tortib ko'rsatamanda bu bosh barmog'im bilan mahkam bu qismini ezib turaman. Bu barmog'imni olsam rezinka pastga tushadi. Bunday qilganda. Mana. Bunday qilganda bosh barmog'ni bo'sh qo'yamiz, rezinka pastga tushadi. Va mana bunday joylashib turibdi, shunday. Yana bunday qilib hamma barmog'imni reski otsam rezinka yana tepaga chiqib qoladi. Rezinka bilan yana bir ajoyib fokus ko'rsatsa bo'ladi. Meni qo'limda bir dona rezinka turibdi. Bu qo'limda yo'q, e'tibor bering. 1 2 3 deb aytsam, bu qo'limdagi rezinka bu qo'limga o'tib qoladi. Buni pul sanayotganda bajarsangiz juda ham effektni chiqadi. 100 ta qilib, buni 100 ta qilib sanagandan so'ng buni o'tkazib qo'ysa bo'ladi. Fokus sekretini aytaman. Fokus sekretini aytaman, yaxshilab e'tibor bilan tomosha qilib turing. Bitta rezinkani mana bunday qilib qo'limizga yutqizamiz. Har qanaqa bo'lsa rangini farqi yo'q. Biroz yuqoriga tortamiz. Ikkita liniya bo'ldi, tomosha qildingiz. Mana shu ikkita liniyani mana bunday qilib o'zimizga tortamiz. Va bu bosh barmoq bilan mahkam bosamiz rezinkani, bosim bilan tutib turamiz. Bu ikkita liniyani orqaga qaytaramiz. E'tibor bering. Mana. Ikkita liniyani orqaga qaytaramizda mana shu ikkala liniyani yana teng qilib bosh barmoqqa o'tkazib olamiz. Mana bunday qilib. E'tibor bering mana. Oldidan bunday ko'rinadi. Buni bor yo'g'i mana bu qismini bekitishimiz kerak. Bu yerda bir ikkita rezinka zapas tursa, fokusimiz cho'tki chiqadi. Sababi bilinib qolmaydi. Bu yerda mana hozirgi rezinkani oshiqcha qismi aylanib turib. Bu qo'limizni ko'rsatamizda mana bu qo'lga urganda rezinka o'zi bunday bo'lib o'tib qoladi bunga. Buni tushuntirish juda ham qiyin, lekin xuddi hozirgi narsani bajarsangiz, mana bu texnikani cho'zasiz, mana bunday qilib qimchiysiz,
e'tibor bering, bunday yoki mana bunday aylanib qolmayapti, kres bo'lib. Teng bo'lish kerak har taraf. Mana teng bosdik. Teng chiqardik bu yoqqa. Teng aylangani yo'q va mana shu teng chiqargan narsani bunday qilib qalpoq qilib kigizamiz. Bosh barmoqqa qalpoq bo'lish kerak. O bu qismini bunday qilib tayyorlab olamiz. Orqadan sezilib qoladi. Telefonga yoki sanalgan pulga yoki bor yo'g'i bir olamni qo'liga mana bunday qilsangiz o'tib qoladi. Siz ham bajarib ko'ring, albatta sizda ham o'xshaydi. Ruchka bilan ham ajoyib fokus ko'rsatsa bo'ladi. Menda oddiy ruchka. Tomosha qiling, ruchkada hech narsa oshiqcha emas. Obichniy ruchka. Ruchkani sizga ko'rsataman. 1 2 3 desam ruchka osmonga uchib ketdimi, g'oyib bo'lib qoladi. Tomosha qiling, ruchkani mana bunday qilib havodan tutamiz va mana bunday qilib paydo qilib qo'ysa bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin. Fokus sekretini aytaman. Ruchka oddiy ruchka bo'ladi. Bu yerda biroz chaqqonlik kerak bo'ladi. Ruchkani qopqog'ini olib qo'yamiz, xalaqit qiladi bizga. Ruchkadan qalamdan ko'rsatish mumkin bu fokusni. Ruchkani ikkita bu ko'rsatkich va bosh barmoq bilan tutamiz va o'rta barmoq bu yerda asosiy rolni o'ynaydi. Ruchkani silkitgan paytimiz mana bunday qilib. Mana bunday qilib silkitgan paytimiz ruchka mana bu qo'limga, bu qo'limga o'tib qoladi. Buni mana bunday qilib bajaramiz. Silkitgan paytimiz bunday qilib bajaramizda va ikkita barmoqni qimirlatib qo'yamiz. Bu asosiy element, o'ylashi mumkin buni bunday qilib tutib turibdi deb. Siz bosh barmoqni 1-2 qimirlatamiz va ruchka bu yerda turadi mana bunday bo'lib. Mana bunday ketgandan so'ng ruchkani pastga itaramiz, o'rta barmoq bilan tutamiz. Bu ikkita barmoqni bunday qilib qimirlatamiz, havodan olgandek ko'rsatamizda, havodan tutdik ruchkani deb. Mana bunday qilib paydo qilib qo'yamiz. Fokus sekreti shunaqa. Menda 10 ming so'mlik pul va Joker kartasi, bir dona Joker kartasi. Pulni mana bunday qilib bukleyman, e'tibor bering. Joker kartani pulni oldiga qo'yaman bunday qilib. Diqqat bilan tomosha qiling. Joker pulni oldida turib. Pulni bunday qilib bukleyman, bitta, ikkita bukleymanda, e'tibor bering. Joker pulni oldida turib. Pulni yashiraman. Kartani bitta aylantirsam o'xshamay qolyapti. Bitta qarshilatsam qo'limni Joker kartasi 10 ming so'mlik pulni sentridan teshib chiqar ekan. E'tibor bering. Mana. Ko'rishingiz mumkin. 10 ming so'mlik pulni Joker kartasi bilan teshib qo'ysa bo'lar ekan. Va pulni tezkorligi bilan yirtib yuborsak bo'lar ekan. Jokerni chiqarib oldik. Jokerni olib turamiz. Kartani qarang. Bu yerda sehrli harakatlar bilan barmog'imizni yana bitta qarshilatsak, pulimiz butun bo'lib qolar ekan. Ko'rishingiz mumkin. Fokus sekretini aytaman, tomosha qiling. Fokus sekretini aytaman, bu yerda 10 ming so'm pul obichniy bo'ladi. Bu dollardan ham, rubldan ham, любой puldan bajarsangiz bo'ladi. Bu yerda har qanday fokusnik ham tayyorgarlik qiladi. Men tayyorgarliksiz fokuslar deb aytdim. Sababi biror fokusni ko'rsatish uchun fokuschilar tayyorgarlik qiladi. Bu fokusga biroz tayyorgarlik qilasiz, kartaga ozgina ishlov berasiz. Jokerni orqasidan mana e'tibor bering, teng yarimidan men 40 bitta kartani mana bunday qilib yopishtirib olganman. Kley yordamida, oddiy qog'oz kley yordamida bu kartani teng yarimidan yopishtirib olganman. Buni oldindan ko'rsatsangiz sezilmaydi. Orqasini ko'rsatasiz. Pulni mana bunday qilib buklaysiz. Mana bunday qilib. Nimaga bunday buklaymiz? Buni hozir tushuntiraman. Bu qismi balandroq turishi kerak, bir qismi pastroq turishi kerak. Bunday qilib. Va baland qismini oldinga qilib ko'rsatasiz, past qismi o'zingizga qarab turadi. Kartani mana bunday emas, mana bunday qilib turib, kartani pulni oldiga qo'yayapman deysiz. Lekin aslida orqada mana bunday qilib savolasiz kartani. E'tibor bering, kartani yarimta kartani bunday qilib pulga bunday qilib qistirib savolasiz. Oldinda mana bunday ko'rinadi. Kartani qo'yaman pulni oldiga deysiz, lekin aslida bunday bo'ladi. Va pulni orqasini bunday qilib buklaysiz. Pulni sentridan bitta buklaysiz, bunday qilib bitta buklaysiz. Bu harakatni sezdirmaslik uchun qilamiz. Kartani bu tomonni aylantirganimizda e'tibor bering.
Hozir oldinda turganga o'xshaydi, lekin aslida karta bu yerda turibdi. Yarimi biz pulni buklab turib, bunday aylantirganimizda karta o'rtada turganga o'xshaydi. Bunu faqat oldindagi tomoshabinga ko'rsatasiz. Orqada bunday turibdi. Oldida mana bunday turadi. Oxirigacha ochib qo'ymaysiz, pulni biroz ishontirish uchun biroz oldinga ochasiz-da va pulni yana buklab olasiz bunday qilib. Kartani mana bunday qilib o'ynatasiz. Xuddi pulni teshganga o'xshash kerak va tezkorlik bilan pulni yirtdim deb aytasiz-da, kartani reski bu yoqqa o'girib olasiz. Tezda tortasiz, reski o'girasiz, aylantirib olasiz, chunki bu ochiq qismi sezilib qolishi mumkin. Bu o'ziga bog'liq. Va kartani sekin asta cho'ntagingizga solib olasiz-da, pulni suf-kuf deb qanaqadir magitski sehrli so'zlarda aytib turib pulni ochasiz. Fokusimiz sizda ham, agar qiziqsiz o'xshaydi albatta. Mana shu joy yoqqan bo'lsa bitta like bosib qo'ying. Joker kartasini yana bir joy fokus diqqat bilan qarang. Menda Joker kartasi. Kartani sizni ko'z o'ngingizda qo'limga qattiq ursam mana bunday bo'lib qo'limga o'tib qolar ekan. Ko'rishingiz mumkin. Buni mana bunday qimillatamiz va kartani yana qattiq tortib olamiz. Ko'rishingiz mumkin. Joker kartasi bilan ajoyib fokusni amalga oshirdi. Hozirgi fokus sekretini aytaman, e'tibor bering. Bu yerda karta oldindan tayyorlangan bo'lishi kerak. Kartani mana bunday qilib qirqib olamiz. Ikkita kartani bu qismini klei yordamida yopishtiramiz, ikkita kartani va mana bu qismini qirqib olamiz qaychi yordamida. Qirqilgan qismini bu pastki tomoniga, mana bu yerga men yopishtirib oldim. Buni yopganimizda bu yer chuqurchoq bo'lib qolyapti. Shuni hisobga olib, buni tekis turishini hisobga olib, ustiga yopishtirib olasiz. Va kartani bunday tutasiz, oldini ko'rsatib, orqasini ko'rsatib, qo'lingizga urgan paytingiz bu oshiqcha qismi orqaga o'tib qoladi, bunday bo'l. Xuddi kitobga o'xshab ochilib qoladi, daftarga o'xshab. Buni biroz mushkul bajarish, trenirovka qilish kerak, lekin effekti juda ham dahshat fokus. Ko'rsatasiz, mana qo'limni qirqdim deysiz. Qayt butta qo'lingizni karta kesganga o'xshab ichiga kirib qoladi va tortgan paytingiz buni ikkita barmoq bilan bu qismini ushlab turib, bu qismini tortganingizda tekislab olasiz. Bunday qilib fokusni effektini kuchaytirish uchun, effekti zo'r fokuslarni bajarish uchun mana shunaqa mashaqqatlarni boshdan o'tkazishingiz kerak bo'ladi. Buni urasiz, qayt butta qo'lingizga tekis bo'lib kirib qoldi. Va tortasiz, tekis qilib. Bu fokusni ham bajarib ko'rsangiz, albatta qiziqsiz, sizda ham o'xshaydi. Bugungi fokuslarim sizlarga biroz bo'lsa-da yoqgan bo'lsa, like bosib qo'yishingiz ularni. Bundan zo'r fokuslar, bundan ham ajoyib fokuslar hali oldinda. Agar kanalda birinchi marotaba kuzatayotgan bo'lsangiz, like, podpiska, qo'ng'iroqchani bosib qo'ying va mening kanalimda juda ham qiziqarli fokuslar haqida videolar bor. Ular sirlari bilan birga men joylaganman kanalimga. Keyin qanaqa fokuslarga qiziqsangiz, kommentariyaga yozib qoldiring. Keyingi videolarim siz xohlagan, siz istagan fokus bo'lishi mumkin. Men ijtimoiy tarmoqlarda ham faolman. Instagram sahifam, TikTok sahifam va Telegram kanalimni opisaniyada yozib qoldirdim. E'tiboringiz uchun rahmat. Barchaga qo'llab-quvvatlab turgan muxlislarga minnatdorchilik bildiraman. Ko'rishguncha.